Inson hayoti ona tabiat bilan chambarchas bog'liq. Eng muhimi salomatligimiz. Yashash tarzimizning farovon bo'lishi tabiatga bo'lgan munosabatimiz bilan belgilanadi. Bu jarayonda fuqarolardagi ekologik madaniyat alohida ahamiyatga ega. Sirdaryo viloyati ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi xodimlari tomonidan aholi orasida muntazam ravishda tezkor va targ'ibot tadbirlari o'tkazib kelinadi. Besh qo'l barobar bo'lmaganidek, barcha fuqarolar ham tabiatga bir xil munosabatda bo'lyapti deb aytib bo'lmaydi. Boshqarma tomonidan tashkil etilgan tezkor tadbir davomida O'zbekiston Respublikasining hayvonot dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi qonunida belgilangan bir nechta moddalar talabini buzgan shaxs aniqlandi. Sayxunob tumani Sho'zak kollektiviga noqonuniy ravishda baliq ovlash qurollari bilan kelgan Sayxunob tumani G'alabasi uyida yashovchi fuqarolar tadbir davomida qo'lga tushdi. Ularga tegishli bo'lgan noqonuniy baliq ovlash qurollari, akkumulyator bir dona, bir dona sachok, bir dona rezina qayiq va bir dona elektr uzichka, elektr qirmoq apparati olib qo'yildi va ular ushlagan taxminan 7 kilaga yaqin bo'lgan jami 56 dona, 13 dona ilonbosh, 4 dona laqqa, 4 dona sazan, 31 dona karas baliqlari dalli ashosatda olib qo'yildi. Ushbu tadbirning davomi aynan maktabgacha ta'lim muassasasida tashkil etilgani bejiz emas. Zero, atrof muhitga, ona tabiatga munosabat bolalik chog'larimizdanoq shakllanadi. Tadbir davomida murg'ak qalb egalarining ekologik madaniyatini mustahkamlashga qaratilgan ko'rgazmali chiqishlar tashkil etildi. Bu esa shubhasiz mavzuni ularning ongida yanada mustahkamlanishi uchun asos bo'ldi.